Buxoro shahar 2-son texnikumiga xush kelibsiz. Bu yerda siz yuqori sifatli zamonaviy ta'lim va kafolatli kelajakni olasiz. Bizga qo'shiling. 2026-yilda texnikumimizda quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'quvchilar qabul qilinadi. Umumta'lim maktablarining 9-sinf bitiruvchilari uchun yo'nalishlar: kompyuter grafikasi va dizayn operatori, kompyuter tizimlarida dasturlash, Avtomobillarni ta'mirlash va ularga xizmat ko'rsatish, elektromobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, payvandlash, quyosh panellarini o'rnatish va ularga texnik xizmat ko'rsatish, tikuvchilik, qutqaruvchi yo'nalishi, zargarlik yo'nalishi. Bu yerda siz quyma oltin bilan ishlashni va zirak, uzuk kabi tillalarni yasab, ularga ishlov berishni o'rganasiz. Shuningdek, umumta'lim maktablarining 11-sinf bitiruvchilari hamda uyushmagan aholi vakillari uchun dual shakldagi yo'nalishlar: arxitektura, avtomobil yo'llari, ko'priklar va aerodromlar qurilishi, tashishlarni tashkil etish va transportni boshqarish, elektr ko'targich liftlar montajchisi, logistika, qurilish texnologiyalari yo'nalishlari. Shuningdek, texnikumda Germaniyaning Askania Bildung kompaniyasi bilan hamkorlikda nemis tili dasturi asosida Ausbildung tizimi joriy etildi. 3 yillik xalqaro ta'lim tizimi bo'lib, o'quvchilar 1 yil O'zbekistonda, 2 yil Germaniyada logistika va qurilish texnologiyalari kasbi bo'yicha ta'lim oladi. Ushbu dastur asosida 17 yoshdan 26 yoshgacha bo'lgan fuqarolar o'qishga qabul qilinadi. Xorijiy davlat bilan hamkorlik shartnomasiga ega ushbu ta'lim dargohi to'liq zamonaviy jihozlangan va bu maskanda ta'lim olish orqali siz diplom bilan birgalikda haydovchilik guvohnomasini ham qo'lga kiritish imkoniyatiga egasiz. Buxoro shahar 2-son texnikumini tanlab, orzungizdagi kasbning yetuk mutaxassisi bo'ling. O'quv jarayonlari kunduzgi va dual ta'lim shaklida olib boriladi. Bizning manzil: Buxoro shahar, Xalqlar do'stligi ko'chasi, 4-uy. Bizni kuzatishda davom eting.